Xotira testi. Sizga 5 soniya vaqt beriladi. Narxlarini eslab qoling. Sumkaning narxi qancha edi? Ko'zoynakning narxi qancha edi? Oyoq kiyimning narxi qancha edi? Shimning narxi qancha edi? Ободок ning narxi qancha edi? Kepkaning narxi qancha edi? Buni kommentga yozib keting va nechtasini topganingizni ham kommentga yozib keting albatta.